Kılıç! Ki. Geri vur. Esselamu aleyküm. Otur. Otur, otur. Kurortla kalay. Kamak numaligin oğuz yaşı bilersiz ki. Ben sana bir iki saat yap çıktım. Aha. Nimaga chaqirganimni bilasanmi? Bilmayman. Men seni sotdimmi? Aha. Sotdim. Nimaga to'g'ri gapdan qo'rqasan? Nima uchun sotdi ekan deb o'ylamadingmi? O'yladim. Nimaga sotdim? Nima uchunligini bilmadim. Bilish uchun aql kerak. Aql kimda bo'ladi? Aql odamda bo'ladi. Sen odammasan. Ha, odammasan. Chunki xoinlik qilding. Seni yedirib ichayotgan Asadbekka xoinlik qilding. Shomil? Xo'jayiniga xoinlik qilgan menga halol xizmat qiladimi? Bunaqasi bo'lmagan. Ana. Eshitdim? Hali bunaqasi bo'lmagan. Lekin sen menga kerasan. Meni nimalarga qodirligimni bilib qo'yishing kerak edi. Endi seni qamoqdan chiqarib olaman. Asadbekka ishlab berasan. Lekin menga xizmat qilasan. Shunga rozimisan? Ha, roziman. Darrov rozi bo'lma. Avval o'ylab ko'r. Bekendan qo'rqmaysanmi? Siz borsizki. Men senda beblab olishmayman. Eplasang, bu o'yinni o'ynaysan. Eplamasang, protein yotaver. Xo'sh, nima deysan? Eplayman, eplayman. Shomil? Nima? Eshitdingmi, eplarkan. Demak, o'yinga kirdi. Garovga nima tikasan? Bilmayman. Siz nima desangiz shu. Joningni tikasan. Qo'rqyapsanmi? Bitta joning bilan qutulsang katta gap. Bu yerda bola chaqang bor. Faqat bola chaqamni o'rtaga qo'shmaylik. Faqat o'zing. Bu yerga shunga qarab o'ynayverasan. Tushunarlimi? Tushundim. Shomil. Nima? Buni kurortiga kuzatib qo'y. Qani? Tur. Tur. Yur.